Mollaringiz sifati zo'r, ozgina pulimiz yetmayapti deb yozayotgan aka-ukalarimiz, kommentariyada yozayotgan akalarimiz, so'rayotgan aka-ukalarimizga Xudo xohlasa puli yengil sifatli video bo'ladi. Sifatli mollarni puli yengil narxlarda qo'yib beramiz. Assalomu alaykum A'lo Chorvaning hurmatli obunachilari, YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari. Xudo xohlasa bugungi 19-avgust 2026-yil Andijon viloyati Shaharxon tumani O'rta Shaharxondan sizlarga zo'r mollarni ko'rsatib beramiz. Xudo xohlasa sifati kuchli, stoykalari zo'r. Mana degan paroda mollardan qolishmaydigan, lekin puli yengil narxlarda bo'g'oz sigirlarimizni Xudo xohlasa e'tiborlariga qo'yib beramiz. Bilasizlar, obuna bo'lganlar o'zi biladi. Bu o'zimning kanalim, o'zim video chiqaraman, faqat o'zim mollarimni bilmaganlarga eslatma. Faqat o'zimiz video qilamiz, o'zimiz mollarni chiqaramiz. Xudo xohlasa tomosha qilib, mollarimiz yoqqan bo'lsa like, podpiska bosib, obuna bo'lib ketsanglar, xursand bo'lamiz akalar. Mollarni iloji boricha sizlarga qulay narxlarda, sifatli, sog'lom mollarni yetkazib berishga harakat qilyapmiz. Dastavkamiz vodiy bo'ylab tekin, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda bemalol aloqaga chiqarasizlar. O'zbekiston bo'ylab tekin edi. Ayrim muammolarga ko'ra bunaqa qilmadik. Vodiy bo'ylab aloqaga chiqarasizlar. O'zbekiston bo'ylab ham bemalol aloqaga chiqaringlar. Iloji boricha sizlarga yordam qilishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa birin-ketin boshlayveramiz. Bo'ylari, oylari hamma yo'q aytilgan gaplarga javob beradi. So'zimizga egamiz akalar. Mollarga, uylarga borgandan keyin bir haftagacha garantiya beramiz. Bo'g'oziga garantiya beramiz, sog'lig'iga, yeb-ichishga garantiya beriladi hammasiga. Ishonarli, sifatli, yaxshi mollar Xudo xohlasa. Qani bo'lmasam boshlaymiz akalar. Birinchi shu puli yengildan boshlaymiz. Puli yengil narxda boshlanib, puli yengil narxda tugaydi Xudo xohlasa. Mollarimiz sifati zo'r. Bo'ylarni 1.20 ga o'lchab olaverasizlar, bemalol 1.20 ga. Bo'g'oziga 3 oyligiga Lugoy doktorlarga tekshirib olinglar, UZI apparatda tekshiringlar. UZI apparat to'shni aytadi, chunki bu yoshliklari mana qilt etmaydi. Ozgina o't g'aribi to'g'ri, lekin molni badani toza, sifatli zo'r narsa. Shuning uchun qiziqib oldim, chunki ertadan keyin ozgina vaqt qo'ysanglar, yaxshi pulga sotsanglar bo'ladi. Bunga yem yemagan, lekin sifati zo'r. Hali bo'zak, tug'imni etgan mol emas. Birinchisiga 3 oylik bo'g'oziga garantiya beraman. Og'zimdan chiqqan har bitta gapimni shu videoda yozilyapti. Mana har bittasiga Xudo xohlasa javob berib kelganman. Bundan keyin ham javob beraman akalar. Aloqaga chiqaverasizlar 21.500.000 so'mga. 21.500.000 bo'ylari 1.20. 3 oydan o'tgan bo'g'oz 3 oylikka tekshirib olasizlar. Bitta yelinlarini ko'rsatib ber. Oyoq qo'llar but-butun, sog'ligi, yeb-ichishi zo'r. Mana joning sog' bo'lgur. Xunajin. Bu qisirib qolgan xunajin deb turib bo'g'oz masga sotsa ham mana shu 21-22 million bo'lyapti. 21.500.000 vodiy bo'ylab dastavka qilib beraman. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Mol Xudo xohlasa vahshim dahshat zo'r mol bo'ladi. 9 oy bo'lguncha 30 millionlik bo'ladi. Mol chunki o'ta sifatli, orqasi ketlari baland, stoykasi bor mol. Sifatli mol Xudo xohlasa. Ikkinchi molimiz 21.500.000 ga aloqa chiqaverasizlar. Birinchi molimiz, ikkinchi molimiz ikki kurak xunajin. Bo'g'ozligi akalar 2 hafta bo'ldi. Xo'p qo'yganmiz. 2 hafta bo'ldi. Bo'g'oz alomatlari bilinib turibdi. Buqaga qo'yilgan. Bu qochganga o'xshayapti. 1 oydan keyin tekshirib olasizlar. Hozir bilinmaydi, chunki bir narsa deb ayta olmayman. Qisir olganman. Qisirg'ini qochmagan xunajinga olganman. O'zim qochirdim. Ash qochmagan narxda yengil sizlarga beraman. Ozgina foyda qolsa bo'ldi. Bunaqa xo'p qo'ydim, boshqa qildim. Unaqa narsa yo'q. Bo'ylari 1.25 ga o'lchab olasizlar. Chandirlarni bitta ko'rsat, joning sog' bo'lgurdi. Bitta. Yoshligini qaranglar buni. Jonivor mazaq sigir qiladigan 4 ta joyda chandirli zo'r sigir bo'ladi. 2 kurak xunajin. 2-3 oylik bo'g'oz bo'lsa ham 30 tepasida bo'lib ketyapti. Narxiga 23.500.000 so'mga aloqaga chiqaverasizlar. Orqasi ko'tlari baland, stoykalari zo'r. Mol shu oylik hali ancha o'sadi Xudo xohlasa. Molni orqa ketlarini ko'ryapsizlarmi? Jonivor bu 35-40 millionlik bo'g'oz bo'ladi yaqinlashib olsa. Uchinchi molimiz. Tez obzorni qilyapmiz. Vaqtimiz ham chegaralangan, chunki 7 oylik bo'g'oz.
7 oylik. Bolasi lopillab tegadi. Bu jonivorda yoshligini qaranglar. Nima qilyapsan ham demaydi. Tek turaveradi. To'rt elini oqda, 4 ta joyda jonivor mol to'liq. Oyoq qo'llari ponni chiqsin. Jonivor o'ta sifatli. Bu turishini qaranglar, jonivor kallalarini. 6-yuraklarni endi chiqaryapti. Tug'magan deyman. Bitta tuqqan ikkinchisiga 7 oylik bo'g'oz. Orqalari, stoykalari zo'r. Jonivorda oyoq qo'llari but-butun. 27 million 500 mingga aloqaga chiqarasiz. 7 oylik bo'g'oz. 2 oy mehnatini qilsalar, bitta yoniga bola tushib qolsa, bu kichkina go'zal pul yo'qolib ketadi. Bo'ylarini o'lchamaydi mashina. 1.22-23 chiqyapti. 20 plyusga olaverasizlar. 3-molimiz. Bu go'zalligini qaranglar, buni jonivorda orqalarini. Eshik yurak xunadi. Chandirlarni qaranglar. Jonivor qayda sekin boshladi o'sha 7 oydan o'tgan bo'g'oz 7 oylikka beraveraman. Qirg'iziston Shvetidan. Joning sog' bo'lsin. Bu jonivor kallalari, tumshuqlari chiroyli, badani toza. Xudo xolasa 7 oylik bo'g'ozga beraveraman. 2 oylik mehnat qilgan. Akalar molni sifati o'ta zo'r. Jonivor bolasi degan, mana yoshligi. Qimillamaydi, yelanda urib boshlagan. Birinchi bolasidan yaxshigina sut qaymog'ini beradi. Muncha demayman. Chunki men ham bilmayman, bu tug'magan xunajin, ichki yurak. Birinchisiga bo'g'oz. Mana jonivor kallalari, shoxlari hamma yo'g'i kelgan. Joning sog' bo'lib. Narxiga 28 million 500 ming kami bor. Hamma mollarimiz aytilgan narxlar muhimmas, aloqaga chiqib savdosini qilaverasizlar. 28 million 500 ming Vodiy bo'ladi dastlab qilib beramiz. O'zbekiston bilan kelishilgan holatda. Oxirgi molimiz jonivor Estoniyadan. Mana. Eston so'raganlarga, Eston jonivor. Bo'ylari ham 1.30 chiqsa kerak. Tak. Bo'yi 1.30 ga o'lchab olinglar. 1.30 ga. Hop, go'zal bo'lsa kerak, hali o'zi ham yuragini ham ko'r. Tak. Tishlari 6 kilo ekan, ikkinchisi bo'g'ozga olaverasizlar. Ikkinchisiga 6 oydan o'tgan bo'g'oz 6 oyga tekshiraveraverasizlar. Bolasi deyapti. Yoshlari jonivor o'ta yosh. Xudo xolasa sutni yog'dirib beradigan. Buni sutini ichgan biladi. Qaymoq yog'li, sut shirin bo'ladi. Joning sog' bo'lgurdi. Elan holatlari zo'r. Mana jonivor. Olib maza qilinglar. Suvayi butun katta mol. 1.30 Xudo xolasa olgan odam baraka topadi, yerini soldirib, buni yemlab, ishirib qo'ysa, xudo xolasa stoykalari zo'r, jonivor yaxshi sigir bo'ladi. Akalar molimiz udar, xudo xolasa. Oxirgi 5-molimiz ko'p kutilmasdan narxini aytamiz. Narxiga 29 million 500 ming so'm kami xayri bor, 6 oylik bo'g'oz, ikkinchisiga ular 1.30 jonivorda yoqqan o'z aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Pul yengil bir partiya bo'ldi. Ikkinchi partiyasini ham qo'yib beramiz. Yelini kindiklarigacha bor, joning sog' bo'lgur, kallalari ham chiroyli. Sifatli zo'r mol. Eston so'raganlarga mana. Seni joningdan. Akalar aloqaga chiqaverasiz, videomiz yoqqan bo'lsa like bilan obuna bo'lib ketinglar, like bosib. Xudo xolasa yana ikkinchi partiyamiz ham bor. Bugunga kuchinglar. Ikkinchi partiyaga ham shvetlarni to'plab qo'yganmiz, chiqarib beramiz e'tiborlar uchun. Hammanglarga rahmat. Vaqtinglarga olgan bo'lsak, uzr.